Alaykum, hurmatli xaridorlar. Bizda hozir bug'doy chiqarish jarayoni, bug'doylari zo'r. Xudo xohlasa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli qilib chiqarib yetkazib berishga harakat qilamiz. Xudo xohlasa, hozir mana 50 kilodan qilib standart qadoqlanyapti. Buni chiqqan holatini ko'ramiz, mayinligini. Mayinligi ham o'ta chiroyli, mayin holatda, g'irishmas. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Доставка xizmatlari ham bor. Standart 50 kilodan qilib yetkazib beramiz. Или bizda apparat xizmatlari ham bor. Agarda bug'doylaring bo'lsa, bemalol telefon qilsalaring, bug'doylaringni ham chiqarib bera olamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Bizda hozir bug'doy chiqarish jarayoni, bug'doylari zo'r. Xudo xohlasa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli qilib chiqarib yetkazib berishga harakat qilamiz. Xudo xohlasa, hozir mana 50 kilodan qilib standart qadoqlanyapti. Buni chiqqan holatini ko'ramiz, mayinligini. Mayinligi ham o'ta chiroyli, mayin holatda, g'irishmas. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Доставка xizmatlari ham bor. Standart 50 kilodan qilib yetkazib beramiz. Или bizda apparat xizmatlari ham bor. Agarda bug'doylaring bo'lsa, bemalol telefon qilsalaring, bug'doylaringni ham chiqarib bera olamiz.